bugungi qahramonimiz shuhrat abdullayev shuhrat aka arxitektura san'at va dizayn bo'yicha dars beradilar va shu bilan birgalikda o'zbekiston bo'yicha mualliflik turlari bor ushbu sonda arxitektura nima ekanligi haqida o'zbekistonda arxitekturada nima yetishmayotganligi va qanaqa bo'lishi kerakligi va o'zi mana o'zbekistonda qanaqa arxitektura ishlatilinadi o'zbekistondagi arxitekturani bauhaus stiliga qanaqa bog'liqligi bor va buyuk arxitektorlar qanday qilib fikrlaydi ishlaydi va nega masalan zaha hadidga o'xshagan arxitektorlarni imoratlari bizda yo'q yoki nega bo'lishi kerak va bo'lishi uchun <us> nima qilish kerak ekanligi haqida gaplashamiz точка сход dedi tayanch nuqta turishi kerak chunki bo'lmasa biz ketib qolamiz <laughs> postmodernizm davri уже olib ketib qoladi hozir hamma shunga qaratilyapti mana urbanizatsiya qilib sekin seki o'q qilib yuborishadi hech bo'lmasa toshkentda shahar mana shu zar atrofi xasti atroflarini saqlab qolsa yaxshi ish bo'lardi chunki aytyapmanku bu tochka haligi kimning qoni to'kilgan bu yerda manga bitta yenis ham aytgandi b ajoyib gap gapirgandi nima qilish kerak buni mana shuni biza ekspo o'tkizdikdi loyiha bo'ldi nemislar bilan bilan loyihada yurdik uch oy uch oy yurganda man aytdimda mana shu shahar man juda yaxshi ko'raman o'zim toshkentlikman ichida endi toshkent rakat mahallasidanman bu yerda ko'p yurganman qanaqa saqlab qolish nima qilish kerak faqat temalaring bo'ldi o'zi xalq o'zi anaqa turist olib kelveringlar o'zi o'zi joylashib ketadi dedi eng muhimi mana shu keyin shu e shaharni prinsipida shu yodgorliklarni saqlash ayniqsa ko'chalari deyilyapti strukturani saqlab qolish kerak bir keyin tagida biologik material bor o'shani teyish kerak tushunyapsizmi mana mm -hmm. so, bu kovlatayotganda boshqa narsalarda uni katlavanlar qazish mumkin emas a mana konservatsiya qilishayotganda u masalan devorlarga qanaqadir kimyoviy moddalarni bir surib qo'yishadimi да есть такие да bor shunaqa da hozir juda ximiya mm anaqa sanoati yaxshi rivojlangan bu narsagada bu turklarda ham yaxshi berilyapti hozir mana shu saqlab qolinadi to'g'ri mana bu zax arxitekturani zax oldirmasa bo'ldi zax bilan tuz yeydi o'sha mm -hmm. narsalarni saqlasa turaveradida mm -hmm. turganicha bizilganini buyog'ini sekin olib qolyaverishi kerak tushunyapsizmi mm hozir -hmm. ma, man qoyil qoldim mana mana shu germaniya amerikalarda endi ularni amerikalarni uha ko'rmaganmanu mana shu binosi bir burchagi o't o'sib ketgan shundoq burchagi bitta qolib ketganda yoniga shundoq qilib oyna bilan chiroyli qilib qo'yishgan bo'ldi peshtoq tomoni shunaqada kirsangiz ichida loftovskiy ofisda qandoq bo'sha turish kerak gruziyada biz ham yaqinda borib keldik qaysidir saborni mana shunaqa bir bo'lagi urush paytida bo'linib ketgan ekanda tushib ketgan ekan uni ham mana sabor haligi gotik uslubda mana bu yerdan siz aytganingizdek oynali mundoq prисtroyka qilib qo'yishganda ichi o'sha şey, lof bo'lib yotibdi to'ppa to'g'ri mana mana shunaqa man shu aytaman shaharda hozir yoki mana bu yodgorliklarda ko'pda buxorodagi samarqanddagilar mana samarqandda mani hozir ko'p ach achintiradigan narsa guzar machidlari ketib qolyapti turibdi hali toshkentda ham uchta to'rtta bor mana shu ko'chalar bilan birga o'sha guzar mashidlarini ham qolish kerak shundoq tegmanglar deyman mana anaqada tak kallaxona machiti borda ichida kirsangiz toqi shiflar turibdida boyaga aytganingizdek mana o'ziz ham borganda o'qdeysizu koganda mm, hozir mm, mana mm, mm, bu interyerda zamonaviy interyerda sabi degan yo'nalish bor mm, bir qanaqadir xotiralash mundoq ko'rganingizda yuraingiz jiz etib ketadigan narsalarda mana mana shularni saqlashga harakat qilish o'sha xotira bilan bog'liq bo'lgan narsalar mm, shundoq ko'rganingizda anavi restavratsiya bo'layotgan narsalarni ko'rsa ko'rsayana to'yxona nima bu nimada o'ylashingiz bo'yicha mana qaysi o'zbekiston shaharida hozircha madaniy yodgorliklar eng yaxshi ko'rinishda saqlab qolingan buxoromi manga buxoro yoqadi manga ham o'sha ishoning mana shu buxoroda man o'zbekistonni hamma burchagida shuni aytganingizda man buxoroni o'ylab qoldimda chunki buxoroga yaqinda o'tgan yilim borib kelganimda shu qanaqadir ertaga tushib qolgandek bo'ldim арабская ночь buxoroni man buxoroni yaxshi ko'raman haqiqatdan buxoro zo'r saqlangan bundan keyingisi ichanqala turadi mm -hmm. qal'a turadi samarqandda katta katta faqat monumentalniy mahobatli katta qoldi yo'llari qoldi boshqa narsasi qolmadi mm -hmm. lekin mana bu go'ramirni atrofida bitta ko'chasi bor albatta o'shani saqlab qolishimiz kerak hozir to'polon mana shu podkastdan ham shu foydalanibdi o'sha o'sha taalluqli bo'lgan katta katta imoratlarga chiqadigan yo'llar bor bu eski yo'llar o'shalarni turaverish kerak imoratlarga ham mayli u bu joylarni o'zgartirsa bo'ladi lekin boyagiki juda коренной no peresтroйkа qilib yuborish mumkin emas buxoroni saqlanishi endi qarang buxoroni narshaxiy mm -hmm. bor avtori o'ninchi o'n birinchi asrda yozgan tarixchi kitobini o'qisangiz o'sha ark turgan joyda hali ham o'sha turibdida тоесть man aytmoqchimanki o'sha strukturasi ko'chalari hali ham saqlangan mog'ay mm -hmm. kattor machit mm -hmm. bu eski butxonalar bo'lgan haligi otashparaslikda joylar tо ест man aytmoqhiman o'sha narsa struktura saqlangan shuning uchun sizga yaxshi ko'rinadi qarang hali ham ko'chalari bor hmm. haliyam o'sha aqalari bor tutashgan ko'chalarrni saqla hmm, bu yoqda yahudiylar ko'chasi bu yoqda bu ko'chalar saqlangan o'zbek chor minor atroflari mana shu struktura saqlangan qaysi turistni olib borsam ha mana man ham man, otelda yashaganmda shundoq oteldan chiqib balkoniga ham yoki oynasidan qarasam haligi uh, kupollar hmm. anaqalar mundoq minoralar ko'rinyaptida xuddi qaysidir Uh, o'rta asr haqidagi kinoga kinoni bir kadrga qarayotgandek hmm. bo'lasiz kechasi mundoq o'sha uh, minoralarni ichidan oynachalardan oyna anaqa uh, chiroq chiroq yonib turadi yaxshi qilishdi yerda uyerda arxitekturasi ham oxirgi anaqada yillarda man mehmonxonalar ham ko'p qurildi o'shanga identichnos degan tushuncha bor o'shanga mos moslashtirilgan juda chiroyli chiroyli mehmonxonalar qurilib eng главный yana aytaman strukturaga tegishgan o'sha borku ko'chalar qandoq bo'lsa turishi kerak bo'ldi ularga man ishonaman misol aytga unaqa katta investitsiyalar ham kerak emas davlat tomonidan xalq o'zicha turist olib kelsachi bizani xalq uddabron xalq o'zligicha <laughs> <sandhi>. joylashtirib olishadi faqat <laughs> nazorat qilib turish kerak madaniy merosdan mana bu mana bu anaqa qilish kerakemas xonalarni tipologiyasi bor hovli qurilganda nimalarga e'tibor bergan o'shalarga o'sha mana siz aytyapman ko'cha strukturasi ko'cha strukturadan keyin uylarni strukturasi qurilishis o'shalarga ham tegish kerak shu qandoq bo'lsa qovurish kerak mana bu yerda bolaxona bo'lsa buxoro ajoyib to'g'ri to'g'ri uh, odamlar o'zi joylashtirib qo'yadiganingiz ham to'g'ri chunki man gruziyaga yaqin borib kelganimizda aytib berishyapti bizlarga tbilisida uh, yo tbilisi emas dami xullas bir tarafida uh, musulmonlar yashagan bir tarafida yahudiylar yashagan shaharni va hammasi unaqa tekis turmayaptida uylar har xil joyda joylashgan va o'sha eski ko'rinishdagi uylarda uh, odamlar restoran qilib qo'ygan mehmonxona qilib qo'ygan va restoranlarga ham kirsangiz har biri har xilda ya'ni eskicha uslubda qilingani uchun eskicha uslubdan o'sha yangichani yangi stullarcha qo'yib qo'yishadi har xil oynachalarni o'rnatib qo'yishadi lekin qolgani mana основаaaqa fundamenti eski kras boshqacha atmosferada ovqatlanib o'tirasiz mazza <mucho> qildingizmi <mucho> ha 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 ko'rdigizmi mana boring boshqa joy dubaylarga boshqa joy u yerda boshqa bu misolda haligi slaa atellar borku haligi etga borib nima deb o'ylaysiz mana tasavvur qilinylik mana o'zbekistonni hamma shaharlarini hozir madaniy yodgorliklarni teyishni to'xtatishdida masalan e, faqat konservatsiya qilishyapti deylik lekin mana yangi e, narsalarni ham qurishadiku shahar davomida mm -hmm. shahar o'rtasida e, ana o'sha paytlarda e, bizani shu e, e, uslubimizga to'g'ri kelishi uchun qanaqa stilda qanaqa arxitekturaviy stilda binolarni qurish kerak deb o'ylaysiz так buxoroda mana buxoroda asosiy qurish воhe agar stil uslubga ke keladigan bo'lsa so, har bitta o'sha shaharni o'zini monumental yodgorligi bor o'shandan boshlayverasiz точка схоdi bo'ladida o'shanga yo'naltiraverasiz hmm. misol uchun o'zbekistonda agar mundoq olib qarasangiz qurilishlar borku texnologiyasi ham qurilish uslubi deymizyu yoki o'zbekcha uslublar hammasi deyarli bir unaqa qattiq ajratilmaydi misol farg'ona bilan xorazmda ham sal man uylar qurilishda bo'lishi mumkin lekin bezalishi boshqa jihatda jihatdan uncha farqi yo'q то o'sha anaqavrsa bo'ladi davom ettib quraversa bo'ladi a o'sha yerda joylashgan o'sha katta yodgorlik borku eng qadimgi yodgorlik o'shandan o'ynaladida o'ynalib o'shandan boshlab qurish kerak albatta rang masalasiga unaqa qattiq haligi otiladigan ranglar bo'lishi kerak emas hozir yangi eksperimentlar bor umuman misol uchun agar joylashtirib olsangiz hozir postmoe такой bu buyog'i haytek bu yog'i klassikani mm ham qbo'adi lekin o'shanga hamjihat bo'lib ozgina ishlash kerak ozgina urf odat an'analarni tushunishni bilish kerak mm -hmm. keyin yana bizada bitta narsa qurilish texnologiyalarii mana shularni ham halii paxsa sinchda haligi nim bo'yra qamishdan yopiladigan hamma texnologiya o'shalarni qo'llash kerak mm -hmm. bizani turistlar ishoning e, man ko'p endi ja uncha ko'p demayman inostranlar bilan ham ishlayman ruslar bilan ko'p ishladim bu yil belaruslar kelishdi qirg'izlar ular shuni ko'rgan kelishadi вот ular кайфуют да вот вот я понимаю yaxshi tushunaman конечно это вот man o'zim mazza qilaman boyagi aytganday haligi mana bitta imoratga kirsangiz mana shahrida bitta kichkina anaqa bor yursangiz man zarqaynar emas xastamom orqasi bilan ko'chaga tushib kelsangiz qafol shoshi ko'chasi bilan bitta kichkinagina <muchas> machita mashidni <muchas> bir bo'lagi qolgan qamishlar bilan o o'shani <muchas> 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 ko'rsangiz tomosha qilasizda во artbyekt yeah. вот bizaniki qo'rqaman shu tegib qo'yishmasin xudo ko'rsmasin yana ishqil ustidan albastr qilib chiroyli aн qilib yeah. qo'ymasin deymanda har <laughs> gal shundan anaqa qilaman tegma tegma дa haligi не мешай deydiyu faqat мешайть bermanglar boyagi aytganidak o'sha yensni gapi to'g'ri o'sha nemis zo'r gapirgan yaxshi restavrator yens yordan yaxshi o'rtog'im д o'sha zo'r aytuandi o'sha manda uyg'otgan edi o'sha mehrni man o'zim ham lekin chuqur mehrni uyg'otgan o'sha bo'ladiki shuhrat не трогай deydi просто главные чтобы не трогали bo'ldi qolgan narsani народ сам сделает иshoning bir xillar undoq bundoq deydi mana shaharga borsangiz hamchi mana man turistlarni olib borsamchi ko'plar aytishadiki xalq norozi xalq yashagisi kelmayapti noto'g'ri bu man sizlarga video ham qilib beraman kerak bo'lsa mana man turistlari olib kirsamchi o'sha yerda o'ib ketayotganlar boru o'zbekla xalqimiz yaxshi xalqda man juda anaqaan kim qanaqa munosabat qilsangiz конечно man o'dag'aylab kelsangiz sizga mana bunaqa qiladi yuring mani uyimda mana bu yerda ichkia naqs bor edi navoda mana bunaqa joy saqlanib qolgan mani buvam rahmatli mana bu bezagan edi mana bu bor edi ko'rsatib choyli ichirib shaftolalar yulib changimizlan qoqib qo'yishadi ustiga ana qilmaslik uchun bu yerda конечно siz mana bunqa qilib kelsangiz ana qiding desa ular hama bunaqi turib olishadi voy yaxshi yana olib keling anaqa bu yoqdachi hamma qiziqishni bohlashadida tushunyapsizmi mana vu bizlarni venetiyamiza bor suv o'tadigan o'sha yerga olib borsam ham o'sha o'sha qafol shoshingni orqasida o'sha yerda olib borib eski ismatulloh hoji machidi bor mundoq ko'rganda o'zim har gal boraman boramanda o'sha yerdan lag'mon yeb qaytaman keyinda lag'moni bor bu yoqda qora qorasaroy haligi nima yana bitta lag'mon bu taraf to'xtaboy masjid tarafi o'sha yerga borgandachi ishoning mani man aldayotganim yo'q man ko'p yuraman ko'p bilishadi mani bitta odam agar noto'g'ri gapirgan bo'lsa o'rislarni ham bordim qirg'izlarni ham hammasini olib boraman o'zimni kursimdagi bolalarni ham olib boraman hammasi boshqacha qarab turishadi a bu yerga kelsangiz gazeta o'qisangiz internetda voy xalq bunaqa ekan yoki anvlardan eshitsan ha mutaxassislar bilan gaplashsang yo'q bular qilishmayapti qilishmayophi ekan mana bunaqa qilishmoqchi ekan ularga kerak emas ekan buzib tashlasin unaqa hmm. bunaqa deyishadi tushunyapsizmi bu yerdachi вот qaysi shu savolga qaysi nuqtai nazardan qaraysiz qanaqa qilib qaraysiz qaysi munosabatda qarayi agar chin dildan kelib bu daromad olib keladigan narsa bolalar mm -hmm. mana ispaniyalarda portugaliyalarda ko'p joylarda saqlanib qolgan eng katta daromad bergan mahalliy xalq katta bir kunda misol bitta limonad sotsangiz ham kuningiz o'tadi non yopibnday chiqarib qo'ysangiz ham да zarqaynar buyog'ida ham hozir eski masjid buzilib ketdi shu eski machit emas edi bu mana bu islamский senтr oldia ham bitta yaxshi masjid bor edi assalom degan masjid bor edi juda chiroyli ishlangan kichkinagina mana uni ham buzib yuborishdi hozir bu yoqda ham ikkita uchta narsalar turibdi qo'rqib turibman oh tegib qo'yimasinda yana aytaman o'y mana shu podkastdan keski harakatda o'zbek ketib qoladi toshkent ketadi aniq toshkentligimizdan esdan chiqarib qo'yadi gap buni millatchilikda emas hamma shahar o'zini markazi bo'lsin gap ozini o'ziga xosligi o'sha yerda dodalarni kimniy qoni to'kilgan joylar bu o'sha yerda ushlab turishimiz kerak to'g'ri mana masalan xitoyga boraman deganingizda tasavvur qilasizku haligi xitoyni obyektlarini shu parkdagi o'xshagan anaqa minoralarini yoki masalan gruziyaga boraman desangiz asosan tog'lar cherkovlar mana mana shunaqa narsalarni tasavvur qilasiz yoki xullas qaysi davlatga bormasangiz ham ularga xos qanaqadir madaniy arxitekturaviy obyektlarni tasavvur qilasiz darrov o'shanaqa obyektlarni orasida yuraman deb tasavvur qilasiz agarda o'zbekistonda ham mana chet elliklar haligachaham shu uh, bizani uh, masjidlarimizni uh, eski shahar binolarini tasavvur qilishadi bu yoqqa kelishsa o'shalarni mm -hmm. orasida yuraman deb o'ylashadi mm -hmm. agar yo'q bo'lib qolsa qanaqadir безлик uh, uh, to'ppa to'g'ri nima yuzi yo'q o'ziga xosligi o'ziga xosligi yo'qolib qoladi to'ppa to'g'ri mana mana shu yo'qoladi bu bizani toshkent nima u boshqa mm -hmm. mm -hmm. super anaqalarni ichida tariximizda qayti ikki ming yillik tarix bor chotchi buyuk ipak yo'lida bu forpost bu oxirgi for <imans> mana shu movronnahr mana shu temur buvam yetti sakkiz marta kelganlar shu yerga mana mana shu oxirgi nuqtasi hisoblangan nima deb o'ylaysiz mana ahamiyat beryapman uh, hozir minimalizmga intilish kuchayib ketganda arxitektorlarni orasida uh, ya'ni qaysi byuroga kirmasangiz ham agarda zakaz bermoqchi bo'lsangiz shu bizani qanaqadir madaniy momentlarimizni qo'shib art interyer yasashn o'rniga hamma hammaga minimalizm qilib beryaptida <laughs> nega unaqa intilish ko'payib ketgan yo'q birinchidan to'g'ri gapu minimal, minimalizm o'zi o'zbeklarga man shu eng ko'p gap uchraydigan gap minimalizm lekin eng kam соблюдать qonun qoidasiga anaqa qilinadigan tartib qoidasi falsafa minimalizm bu falsafa bolalar bu interyerdagi dizaynni stili emas bu tagi falsafa bu mm -hmm. yaponlardan kelib chiqqan mm -hmm. bu kamsuqin д o'zini bosib olgan xalqlar minimal ehtiyojdan bu kerak emas narsalardan xoli bo'lish emas o'ziga mm -hmm. kerak narsalarni saqlab qolish minimalizmni falsafasi bu juda anaqa falsafa u gap bizada minimalizm deyishadiyu mundoq qarasangiz ko'p anaqalarga javob bermaydi minimalizm mm -hmm. albatta endi minimal katta oyna qilib svet tushirib qo'yib bitta ikkita yoki bitta anaqa современный stularni qo'yib qo'ysa si, minimalizm bo'lib qolavermaydi bu uy egasi o'zi birinchi minimalist bo'lishi kerak да albatta buyerda hamma anaqasida shuning uchun o'zbekistonda то есть minimalizm bo'lishi mm -hmm. uchun odamlarni o'zida minimalizm bo'lishi kerak işte. mana shu yerda odam o'zi bundoq anaqa qilingan o'zimizni uyni ko'rsak ortiqcha narsalarimiz ko'p misol minimalizm shuning uchun o'zbekistonda agar xohlardim albatta minimalizm agar rosta ham tushunib minimalizm o'zi kelib chiqishi haqiqatdan yaponlardan va skandinav davlatlaridan ikki xil turi bor bunia qanaqa berilishi haqatdan minimal hamma narsadan hamma narsa funksional bo'lishi kerak hech qanaqa ortiqcha narsa berilishi kerak emas shuning uchun o'zbekistondagi boyagi aytayotganingizdek minimalizm tushunchasi man kuzatib yuraman mana bu ko'plar aytishadi endi ko'p dizaynerlar o'zimni shogirdlarim tanish yaxshi ko'raman hammasinida д ну o'sha tartib qoidalar bor u <us> bizada minimalizm bo'lishi uchun bu chiroyli uchragani uchun misol minimalizmda ozgina ko'rsangiz ozgina boshqa art yoki ardeko yoi yana anaqalar ham bor yo'nalishlar ham sezilib turadida minimalist bo'lish uchun yana aytaman bu odamni o'zi minimalist bo'lishi kerak mm -hmm. а chunki aytyapmani hamma ortiqcha narsadan qilingan ya'ni yashayotgan odam konu... minimalist да yashayotgan odamn o'zi ha yashayotgan да yashayotgan odamni o'zi birinchidan minimalist bo'lishi kerak mm -hmm. u o'zi falsafasi bo'lishi kerak o'zini bosib olgan tushungan д haligi nima desa bo'ladi kerak narsalarni o'ziga hayotda kerak bo'lgan narsalarni o'zi biladigan mm -hmm. yani, mana o'ziga nima kerakligini shuning mm -hmm. uchun o'zbekistonda minimalizm bo'lishi mumkin lekin manha uncha uchratmadim haqiqatdan вот д minimalizm deyishlarni de? mm -hmm. uslubini shuning uchun hozir bizada ko'proq minimalizm neoklassika ham ko'p bo'lib ketgan yana ikkita uchta uslublar anaqa qilib ketgan aralashmalar bor endi mm -hmm. man sizga bittasini aytaman hozirgi dizaynda o'zi misol bu uslublarni nimaga biza kerak bilish hozir unaqa строго qat'iy mana shu minimalizm qonun qoidalarga amal qilish yo'q hozir butun mana bu bilasizu hozir bu ишком haligi globalizatsiya davrida qattiqa texnika o'zgarish hamma o'zgarishlar bo'lib ketib qolyapti hozir dizaynda unaqa aniq bitta uslubda ishlanmaydi qo'shimchalarda ishlaniladi a lekin uslublarni tarixini bilish kerak o'shalarga xos bo'lgan xususiyatlarni o'sha yerda qo'llash uchun shuning uh uchun şun... shuning uchun manimcha ko'pincha dizayn prosta minimalizm qolib ketib qolganda boshqa uslub ham hozir bunda trendoviyuslub yo'q ya'ni hozir eslolmayapman nima uslublar borligini nelassika minimalizmda o'zi ikkita hozir ha shu uh, mani uh, kelinim o'zi dizayner interyeri shu tushuntirib beruvdi u uh, asosan qachon zakaz zakaz ustidan ishlamasa minimalizm uslubda qilyaptida zakazlarni mm -hmm. nega har doim faqat minimalizm qilasan deb so'rasam Uh, neo klassika bizada ko'payib ketgan u uh, uh, haligi уже uh, uncha yaxshi направление deb hisoblanmaydi uh, minimalizm man boshlang'ich arxitektor bo'lganim uchun minimalizm bu arxitektor uchun как бы основа shundan boshlanadi keyin murakkablashib ketadi stil mana minimalizmdan boshlash kerak keyin murakkablashib ketishi kerak deb tushuntirib bergande o'shanga shunaqami deb sizdan so'ramoqchi edim hozir o'zi ko'p chetdan kelayotgan misol отделочнiy materiallar deyiladiyu keyin mana bu har xil qoplamalar ham o'zi shunga moslashganda shuning uchun uni qulayroqda qo'llashda misol uchun juda ko'p bozor bosib ketgan bunaqa narsalargada shuning uchun manimcha o'sha şey minimalizmga xos bo'lgan haligi tovarlar ko'payib ketib qoldida hmm. divan kreslolar shuning uchun hmm. shunaqa deb tushunishsa kerak deb o'ylayman lekin minimalizmda ham bu ranglar gammasi keyin bu yerda şey o'sha boyai kraska ranglar тренdoviy ranglar ham bor mana hozir o'zbekistonda sal anaqa qilayotgan narsa biza rangdan qochdik o'sha boyaga aytganingizda haqiqatdan hamma minimalizmga o'tirib qoldi hamma ikki xil rang ishlatadi unaqa haligi da zavqi yo'q interyerda zavqi yo'q mundoq kirsangizchi o'zini dizaynda mana emotsional bo'lishi kerak bundoq kirganingizdachi uyga sizni misol uyingiz yaxshi qilingan bo'lsa bundoq kirgandan keyin sizni uyigizga tashrif buyurib man chiqib ketayotgandachi bundoq ketayotgana Хайолем на уткен, ну, вот это вот это хороший дизайн. Чего у нас? А когда это все безлико, да, вот... ну, вроде яхши, а, мин... А, был, да. Чего у нас? Карсес худ, мусиха, на визуал корни, что корни Да, да, да. Еще на хабу, болишки. Чего у нас? Вот это все такое... Аскина, волна лавирши, болишки, да, вот это не хватает. bizada hammasi vizualizator tez tez shu trи d qilsada tars tarsir referenda pinres bo'lib yotibdi endi man hammani aytayotganim yo'q yaxshi bolalar zo'r bolalar bizadan yaxshi dizaynerlar chiqadi bizani bolalar kuchli н yo'q yo'g'ini ko'rsatib yuorsa ishoning bizani qozog'iston ham mana bu o'rta yoki mana bu hamma joyda kutib turishibdi да shuning uchun boyagi hozir anaqa qilganim o'sha uchun o'sha ohang bo'lishi kerakda mm -hmm, mm -hmm. interyerni bundoq qirganingizda uyer ritm чувtс qilishi kerak mm -hmm, mm -hmm. shuning uchun ozgina ozgina aksent degan qonunlari borda simmetriya asimetriya o'shalardan ishlatishni bilishimiz kerak mm -hmm, mm -hmm. a mana uh, har bir sohada цикличность borku uh, masalan tushishlar bor ko'tarilishi bor tushishlar bor ko'tarilishlar bor hozir mana biza uh, arxitektura nazaridan qanaqa davrda yashayapmiz sizni fikringiz bo'yicha biza bo'lsa вообще o'zi umumjahon hozir modernistik modernizmda o'tiribdi hammasi есть какие то старания qanaqadir intilishlar bor misol bir xillar aytadi postmodernizm postmodernizm bu yo'nalish emas pка bu это bu jamiyatni holati modernizmdan keyin holatida modernizm mana советский binolarni qurilish uslubi to'g'rimi modernizmni eng anaqasi asosiy tushunchasi mana yaxshi tushunish uchun modernizm bu beton konstruksiyalardan qo'llanilgan beton temir oyna va shunaqa konstruksiyadan qo'llanilgan arxitektura modernizm deyiladi <cametik> burchakli burchakli да hamma bu xohlasangiz modernizm mana дом kino dumaloq ham bor ну вот эти конструкции beton temir konstruksiyali bu mana mana shu birinchi qo'llanishi вот это считается modernizm да mm тоесть -hmm. u paytgacha ustun to'sin bo'lgan arxitektura to'sin qo'yilardi ustun qo'yilari to'sin yopilardi yog'och yoki okay, g'isht shunaqa materialda ah, materiallar modernizm birinchi bo'lib arxitekturaga beton temir oyna ka, oyna va shunaqa konstruksiyalarni mm -hmm. olib kirgan bo'ladi то mm есть -hmm. hamma betondan qilingan katta imoratlar это modernizm да mm -hmm. endi mm -hmm. bu buyerda mana bunaqa bo'lishi mumkin o'sha modernizmda faqat bularda funksiya modernizm asosiy xususiyati funksiya ularni estetikasi go'zalligi bu shakllarda вот воще modernizmni bu yaxshi направлеnia zo'r naпrавнia modernizmni asoschisi man bolalarga aytaman modernizmni yaxshi tushunmoqchi bo'lsangh bauhausdan bau hausdan o'zi bav havus olib kiradiyu bu bau hausdan oldin pitmondrian rassomlarni bir ishlarini ko'ringlar abstraktni ishlarini malevichda kondinskiy maicвотто modernizmda keyin buni arxitekturaga o'tadi вот это геометрический shakllar chunki hozir klassikani davri emas toshkent modernizmga o'tyaptida modernizm degan toshkentskiy modernizm почему toshkentskiy modernizm deb bo'ladi haqiqatdan oltmish oltinchi yildan keyin qurilganda и o'ziga xos biz o'zbeklashtirib bir man mm -hmm. video mm ham qilgandim o'zi modernizm bezakdan qochish uchun ham modernizm bo'lgan mana bunaqa gullardan это слишком вот это накладной dekor bo'ladiu de, aнтичностdan qolgan tagalar yopishtirish hamma raзetkalardan qochish uchun ham бол katta пространствены qilishgan lekin o'zbekistonda Mm -hmm. bor ekanmiz ha shuni ham panjarani bundoy o'xshatib yboraylik поверьте bu narsa qimmatga tushgan bizaga mana mm -hmm. o'zbekiston гостиницаsini panjarasi modernizmda hammasi qolipli anaqa betonoviy специальный маtritalar no, bo'ladida o'shana mm -hmm. q paraz qiling uni uchun alohida yasaladi mm -hmm. да bu juda дорогой narsa mana дом mm киno -hmm. ham qimmatga tushgan imoratlardan chunki mm -hmm. buchi более nima desa bo'ladi haligi qolipli arxitekturada alohida alohida kolonnalar yasab olinadi alohida hamma narsalar alohida shundoq shunday yasab to'g'irlab to'g'irlab ketaverasizda armatura bu yerda mana buna kruglarni olib kirishga bilasizmi qancha mana bu dom kino mana bu quu quruvni bo'lardiku кругi uн очень такой да дорогой betondan quyib armatura bilan to'g'irlab ustdana chiroyli оделка o'ylamagan ekanman hech qachonda это очень дорогой hisoblanadi вообще shuning uchun modernizmni go'zalligi nimada это чистоя красота геометрическая красота deydiyu tabiiy geometriya buni aytyaman modernizm yaxshi uchun o'sha man boyagi kandinskiy malevichni tushunish kerakda они же видели чистую красоту kecha video ko'rib o'tigandim zaza hadid haqida u ham birinchi ishlarini o'sha malevich kartinalardan ilhomlanib birinchi ishlarini haligi arxitekturniy planlarini o'shanga qarab tuzgan yani, ekanda zaza hadid o'zi arxitekturniy planlariga qarasangiz xuddi qanaqadir абстрактный тктоники anaqa абстрактный obyektni ko'rayotganingizda абстрактный kartinani ko'rayotganingizdak bo'lar ekansiz ba'zi bir obyektlar xuddi osmonda uchib turgandek bo'ladi burchakli mundoq mbundoq burchakli haligitopibsiz mana to'ppa to'g'ri gapiz это тектоника дипломная работа man aytaman

это конечно qimmatga tushgan bu hayoti davomida bir yigirma o'ttiz yil yuravergan дa hech kim tan olmasdi anaqa juda yam ko'p ishlarni zo'r zo'r deyishgan lekin qirolmaymiz deb voz kechaverishgan ekan ishl chunki oldindan yurgandakeyin уже mashhur bo'lib ketgandan keyin parametrizmga o'tib ketgan ekanmana endi qarang bue ming yildan keyin ham shunaqa arxitektura qo'lsa bo'ladi mm -hmm. bo'ldi это bu uniki понимаете не важно что а важно кто kimligi o'sha shundoq ko'rganingizda mana bu mana aliyev центр bakuda да пожалуйста mm -hmm. ming yildan keyin ham xuddi piramidalarga o'xshab qancha tursa nomi qoladi mana uh, o'zi mana shu parametrizm uslubi arxitekturaiy uslubi futuristik qanaqadir binolar bilan assotsiatsiya bo'lib qolganku ya'ni masalan ahamiyat bersangiz sun'iy intellekt chizib beradimi haligi город будущего kelajak shaharni chizib beradimi yoki o'zi qanaqadir futuristik kinoni ko'rasizmi uyoqda hamma yoqda mana shu parametrizmga asoslangan arxitektura hunaqa a mana shunaqa arxitektura biz ham mana vaqt o'tib masalan там ellik yil yuz yil o'tib mana shunaqa arxitekturaga o'tib ketamizmi yoki bu shunchaki uh, shunaqa uh, zaza zazaxin qoldirilgan uh, nima effektmi endi bittasi deyish qiyin chunki bu arxitektura o'sha davrni xususiyatini belgilab berishi kerakda misol uchun da, har bitta davr o'zini bir formalariga ega bo'ladi shu mana misol qiziqishi o'sha bionikaga qiziqishi chunki bu yoqda ose... boyagi biologiya ximiya boshqa anaqa aniq fanlarda ochilishlardan boshlanadiku ko'p narsada mana malisla ham o'zi bo'lmaganda вот это все они же изучали atomlar nima juda ko'p ilm turibdida bu yerdada тоесть biza endi boshqa shaklga ham o'tish mumkin arxitektura baribir misol qotib qolmaydi misol tarix ham no, bo'lib qolishi mumkin ну болкакойто футуризм да космический boshqacha bo'lishi mumkinda shuning uchun o'tish kerak bo'ladi rivojlangan davlatlarda hamma anaqa bo'lishi kerak mm hozir -hmm. вот это shuning uchun ham postmoderin kelyaptiki modernizm klassikani o'rniga keldi boyagi kolonnalarni rad etdi mm -hmm. chiroyli narsalar bu go'zallik emas chunki ritm o'zgardi uyoqdan ritm o'zgardi deymanda oldin вот aritektor mana bunaqa tanilgan bo'lsa mana bunaqa liniyalardada yigirmanchi asrdan mana mm -hmm. bunaqa bo'lib ketib qoldida быстро движения harakatlar динамичны shaharlarni qarang qurilishi chunki ilm fanni yutuqlari sababchi bo'ldida mm -hmm. har bitta davrni nima desa bo'ladi qanaqadir bir hayotdagi ilmdagi yutuqlari oxiri shu arxitektura san'atda ro'yo bo'lishi mm -hmm. kerakda shuning uchun endi man aytmoqchiman o'zbekiston ham o'shanga o'tamikan o'tmasmikan o'zbekistonda boshqa shakllarni ham bizada ham ko'p asoslanadigan narsamiz bor rivojlanishga asos bo'lgan ko'p omillar bor o'shani anaqa qilurish kerak umuman arxitekturada iloji bo'lsa ozgina orqaga ham qarab turish kerak qarab qarab turib o'shani yangi stilistikalarini yaratishni bilishimiz kerak deb o'ylaymanda tushunyapsizmi arxitektura chunki davr xususiyati arxitektura millatni birlashtiradi mana misol mn bolalarimga aytaman arxitektura agar piramida bo'lmaganda misl sivilizatsiyasi uch ming yil turmasdi birlashtirgan xalqni birlashtirib turgan jamiyatni mm -hmm. ushlab turgan bu odam bundoq qaraganda hayratlanasiz uh man shu yerdaman degan narsasi borda arxitektura вот маяк bo'lib turishi kerak har doimda как гордость sifatida да anaqa bo'lish sifatida mana xalqi birlashtiradi dedingiz shu payt jamiyatda д jamiyat yaqinda nima husan aka urbanist bilan gaplashganimizda и там iskandar soliyev bilan gaplashganimizda iskandar soliyev bitta narsani aytguvdi mana osmonopar binolar ko'payyaptiku o'rganishlar bo'yicha osmonopar ko'paygan joylarda keyin gettolar ko'payar ekan ya'ni mana osmonopar binolar baland bo'lgani uchun odamlar bir birini tanimaydiku unaqa joylarda yashaydiganlar haligi mahallaga o'xshab mahallada hamma bir birini tanisa unaqa osmonopar bor rayonlarda bir birini hech kim tanimaydi bu bir va masalan u biznes markazi там iqtisodiyot markazi bo'lib ketgani uchun moshinalar doim doim odam там havo ham uncha toza bo'lmagani uchun osmonopar binolarda yashaydigan odamlar haligi havosi tozaroq tinchroq joyda yashagani uchun imkon imkoniyati borlar ko'chib ketishni boshlayr ekanda imkoniyati borlar a imkoniyati yo'qlar o'sha yerda qolib ketaverar ekan axiri Uh, hamma там uh, aholi qatlamidan balanroq bo'lgan aholi qatlamidan balanroq bo'lganlar ko'chib ketishni boshlagandan keyin hamma qolganlar qolib ketgandan keyin bu yerda gettolar paydo bo'lishni uh, boshlaydi ekan ya'ni mana shunaqa mexanizm ishlab qolishi mumkin ekan yo bu taxmin mumkin misol uchun unaqa narsalarni tashlab ketish qanaqadir m davlat agar rivojlanish bo'lsa ketaveradi man misol uchun osmon opar bino высotka mm. lar deydi bu davr talabi endi masalan hozir havo ham yomonlashib ketdiku imkoniyati borlar masalan shahardan chetga chiqib ketadiku yo kim garantiya beradi hozir misol uchun gap uni misol uchun hop bu yoqqa ko'chsangiz uyerga ham odam ko'payaveradi baribr chiqib ketaveradi hamma yana chiqib ketaveradi uni quvlab sizni orqangizdan yetib olishi mumkin imkoniyatda bu davr talabi manimcha yana bilmadimku hozir mana bu ijtimoiy tarmoqlar boshqa narsalar juda katta rol o'ynashni boshlaydi уже bu mm yerdada -hmm. to bunaqa aloqalarga o'tishimiz mumkinda yangi tartibda a mana kecha keçe... getto degani bu cheklash haq huquqlardan cheklash bu man я poнял что э mana bu bor bir ming besh yuz yilcha venetsiyada o'sha yahudiylar kvartalini qilinganda man shu savolga anaqa qilardimki вобще shaharlashishda asosiy to'g'ri aytyapsiz bir bir tanish yoki bir qanaqadir anaqa bor mana shu xitoylar ham bitta shahari ba'zi xitoylarni ba'zi bir shahari bitta o'zbekiston aholisi keladigan shaharlar bor ular ham qishloqlardan chetga anaqa qilishgan lekin ularga mana shu shahar madaniyatini ham tushuntirish kerak bo'lganda mana shu alohida instruktorlar borgan padyezlardan mana bunaqa foydalaniladi mana shularni yo'lga qo'yish kerak ko'proqda man, man, man mani qiziqtiradigan narsa shu <laughs> <laughs> mayli yo viloyatlardan keladi bu muammo emas bu, bu davr talabi <laughs> no, yoki siz mana ko'plar hozir domlarga ko'chib o'tadida ularni anaqalarini tushuntirish kerakda yashashni mana xitoylarda shunaqa manliftdan mana bunaqa foydalaniladi mana bu yerda bunaqa qo'yiladi mana bu bunga moslashtirilgan shunaqa bir instruktajlar ko'p olib borish kerak deb o'ylaymanda masalan odamlarni o'ziga tushuntirib yetishtirish mahallaga bo'lsa то есть odamlar bir biri bilan gaplashish gaplashmasligi bu это o'sha oltmishinchi yillarda ham shu narsa dyilardi oldin ham misol ellik oltisinchi yillarda ham shunaqa ko'payib ketsa haligi domni anaqa qilib bo'lmaydi endi boshqa tarix то есть bu xalq evolyutsiya ketaveradi buni xalq o'zi top topib ketaveradi baribir joyinida o'zi sekin sekin yo'li topiladi вот lekin shunaqa bo'larkan deb o'ylab o'tirish manimchachi bu anaqaroq надо просто действ harakat qilish kerak mana o'zi shu osmonopar binolar bu ehtiyojmi yoki shu uh, siz aytgandek zamon talabimi shunchaki bu ham ehtiyoj ham zamon talabi ha, ketyapti bo'ldi bu buyoqqa o'siladi deydiyu misol uchun endi ham ehtiyoj ham zamon talabi bu misol qancha yutish mumkinda yerdan parast qilang qancha kvadraturalar yutiladida mm -hmm. albatta bu ham ehtiyoj ham talabi chun xalq ko'payadi baribir mana o'zbekiston qirq million aholi bo'ldi buyog'iga ketdi resursi boshqa narsalar bu yerda ko'proq funksional funksional функционалdа вот конкретно faqat mana mana shularga e'tibor berish kerak bo'ladi mm -hmm. endi misol uchun mana toshkentlarda ham уже mana qilmaydi o'sha bitta ikkita kvartillar qol lekin albatta qolish kerak turar mahallalarni saqlab qolish kerak вот strukturalarda turish kerak o'ylaymanki mana bu shaharni mm ham mana rejalashtirishayotganda boshqa qilayotganda baribir misol ko'kcha dahasida o'sha turar joy anaqaniga то ест hovlili mahallalarni saqlab qolish kerak bu albatta kerak strukturada turish kerak bu narsa hammasi высотка bilan bo'lib ketaverishi ham shart emasda misol uchun buyeta buyerta abuyog'iga zamonni o'zi ko'rsatadi nima bo'lishini uh -huh. qayerga ke, ke anaqa qilishimizni uh -huh. e, и тем более mana bu it texnologiyalar hozir yangi bo'layotgan o'zgarishlar mana mani ko'p tanishlarim bor no, misol uchun и e, ko'p aytgancha manga zo'r narsa qiziqtirdi mana bu bolalar hozir есть какие то сообщества да misol hozir frilanslar ko'p bo'ldi uh -huh. да ishlaysiz mana siz bular internet orqali kerak bo'lsachi odamda muloqotga ehtiyoj bo'lsa internetdan сообществоlar qilishadida mana mana bu anaqada vyetnamlarda bor unaqa сообщество yana вот такой юго восточныя aziya arzon bo'lgan joylarda sizlar tengi bolalar borishyapti ular ko'proq frilansda ishlashadi misol siz uy olasizda o'sha yerda o'tirasiz конечно ehtiyojingiz bor muloqotga boshqa odam o'zida bo'lmasachi birovni majbur qilolmaysan chiqqana yur deb hech kim misol uchun mahallada ham agar odam anaqa bo'lsachi yurant mahalliga osh kelib e qo'y deydida bu naada si bu yerda tarbiya muhitiga ham bog'liq toс internetdan yozishadidi ishini qilishadida dавай o' birdan o'n ikkigacha an yerta stadionda <adke. coughs> futbol o'ynaymiz давай туда пойдем давай unaqa qilamiz deb o'zlagicha yig'ilishadida o'sha yerda o'ynab o'ynab shunaqa qilibб то есть я хочу сказать что bunaqa muloqotlar yo' bo'lib ketayotgani yo'q наоборот yangi formatda shakllanyapti hozir наоборот siz o'zizga kerak odamlar bilan endi как kerak misol uchun mana bunaqa tarafdan emas o'zizni interesinizdagi odamlar bilan yig'ilishi man qoyil qoldim mani havasim keldi man o'g'limga ham aytaman aylanib kel uch to'rt yil bor ishlaginda o'sha yerda рилаа работают конкретно ishlashadida soat beshdan oltigacha futbol давай ужинатьga boramiz давай bunaqa более свободный bo'lganda mana bunaqa narsa odamlar endi tushib qolgan joydan tanlamaydiyai yashayotgan joydan tanlamaydi rostdan qiziqishidan tanlayapti dа qiziqishidan tanlab o'ziga mana o'ziga shu odam mana man shu bilan gaplashb o'zigizni intereslaringiz baribir yozasiz mana mana bunaqa deganda yig'ilishib yig'ilishib kim futbol kim basketbol mana shunaqa mang rosa qoyil qoldi ovqatlanishlar вот как куда то выезд поход mana hozir ko'p bolalar shunaqa то есть hozir endi unaqa ja qo'rqitmas unaqa haligi muloqotlar yo'qolyopti mana o'zingiz ham chiqing hozir chetlarda ekstremlar bor qancha sizlar bolalar yurishibdi hammasi yig'ilishadida tez tez yozishadida и зато yo'q mana qarang вот это siz свободный o'ziz boryapsiz masalan siz vaqtingizni belgilaysizman mana bundan ishlaymanda ketdi интерес toqqa большой chinganga chiqamiz yig'ilhyaptida yozib telefon ham qilish qilishyai tak tak telegram yig'ilishadi borib mazza qilib aylanib ish ham bo'lyapti pul ham topishyapti это я считаю то есть man har doim zaman mana bunaqa narsa то есть har narsani mundoq orqaga qarab o'ylayversangizchi voy mana ma bo'lar ekan voy ana anabuaqa bo'lib qoldib o'zigiz ham тuпikka tushib qolasiz qanaqa o'ylasa shunaqa bo'lasiz undan ko'ra su это надоikerak вот правильно ketaverish kerak ketverib да zo'r sizgacha man hali gapimizni boshidan bitta savol bermoqchi edim boshqa temalarga o'tib ketyapmiz qiziqib bergan ulgurmayapman unda tiqishtirib olgan ulgurmayapman mana sizni arxitektor siz arxitektor sifatida bu obyekt ustidan ishlaysizku ishlayotgan paytizda ko'proq qaysi tarafga sig'inasiz mana siz o'ziz ijodkor sifatida obyekt topshirgiz keladimi ya'ni man obyektni mana shunaqa ko'ryapman ma, bu mani haligi ijodim mana shunaqa bo'lishi kerak deb topshirasizmi yoki ko'proq mana zakaz bergan ya'ni buyurtmani bergan odamni ehtiyojlariga qarab ish qilasizmi вообще man bolalarimga ham ko'p aytaman arxitektura bolalarga h m свое внесите вnесите o'zingnikini olib kirishga harakat qil sizdan shuni kutadiku sizdan shuni chaqirayotganda arxitektor dizayner yollayotganda конечно bitta kompromatlar kompromisslar bo'ladi to'qnashuvlar bo'ladi bunga tayyor turinglar janjal a chiqishmaslik man buni qilma ayniqsa ayollar yondosha xotii bola man chunki uh, bitta arxitektor haqida uh, eshitganman eski davrlarda ishlagan gaulimi adashmasam gaudi gaudi ha anaqa o'rtog'im u mani yaxshi okaxonim anaqa xullas qaysidir zakazhika bo'lgan ekan har doim buyurtma beradigan bitta milliarder odam bo'lgan ekan bo'lgan ular shunaqa har doim zakaz beravergan ekan unga va gaudi ham anv ani kishiga yoqadimi unga funksional bo'yicha ke, to'g'ri keladimi kelmaydimi anavi devorlarni mana bunaqa qilib tashlash mumkin bo'lgan ekan шhкoflar to'rtburchakku halig qo'y olmaysiz unaqa devorga mana bunaqa devor qilib tashlash mumkin bo'lgan ekan yo' man shunaqa ko'ryapman bu mani ijodi mayli я так виdeydi keyin qaysidir binoda xotini uchun qanaqadir bino qurdirgan ekanda u yerda asosiy aksent hovli xowl, hovliga va hovlini ustiga qanaqadir kupolga berilgan ekanda a binoni ichidagi koridorlar ingichka bo'lib qolgan ekan o'shanda so'ragan ekan mani xotinim royalni o'ynaydi royalni qanaqa qilib endi ichkariga olib kiradi desa endi bilmayman u o'zi sizlarni muammoinglar deb yuborgan ekan gaudi o'n arxitektor воще arxitektorlarni turadigan bo'lsa mana shu butun dunyoda albatta gaudi birinchi o'rinda turadi потому что он творческий человек u ijodiy odam u shuning uchun shunaqa bo'lganda u unaqa haligiema zakazlarga ishlaydigan emas у него свое было sponori bo'lgan ekan bequrr deb quravur degan shuning uchun shunaqa chiqqanda tushunyapsizmi поэтому arxitektura u san'at bo'ladi g'oya bo'lsa lekin funksionalligi ham borda albatta mana mana shu qanaqa yondashis endi gaudilar это творческий odamlar bular nonsenslarda haqiqatdan umuman un, boshqacha haligi dunyosi ham man qoyil qolaman sargada de familiya mana любой arxitekturaga kirsangiz ichida bundoq qarasan mana bu konstruksiya mana bu egilik ketyapti tushunasizda вот где что держится да вот sargad de familiyada вот arxitekturasida uni tushunolmaysanda вот что nima bo'lyapti tushunyapsizmi классический arxitekturani tomosha qilsang знаешь что это накладной декор modernizm конструктивизм вот это конструкция да вот gadida ikkalasini tiqib aralashtirib bijib tashlagan вот tushunolmay qolasanda что это такое понимаете вот иный все дышит да hamma narsachi вот это все xuddi bir hamma narsa bir biriga bog'langan гд это qayerda nima bo'layotganini tushunolmaysizda понимаете bunichi biza aytamiz высоко искусство bu уже gadidan о точка схода а потом olib ketiladi mana arxitektor masalan qanaqadir murakkab proyekti berayotgan paytda masalan qanaqadir murakkab figuralarni zazaaia doimnega voz kechishgan chunki man qanaqadir binolarni formasini berganda e bunaqani qurolmaymiz deb voz kechishgan ekanda o'sha payt shu payt qanaqa qilib bu siz o'sha podyadchikki qanaqadir talantga ega воображенияga ya'ni nima shuna ijod qila oladigan qanaqadir podyatchik topishingiz kerakmi ma? u sizga mana shunaqa figurani qurib berishi uchun yoki siz o'zingiz o'ylab topib berishingiz kerak mana ma bu rigil mana b yerda turadi yo'q konstruktor то есть bu yerda podrachi oldin konstruktorn topish kerak ha konstruktor bizada ideya zo'r konstruktsiya to'g'risinis xafa bo'lmanglar qayerga qarabganda вот это конструктивная часть sal bizda oqsoqlmapti chunki men zaha hadid qilib mana bunaqa qilib olib kelsam bolajonlarimiz proyekt qilib bersa ham konstruktor keladi yo'q ma bu bo'lmaydi kalona bundayoltimetr buyoqqa mana bu yeda o'n olti armatura mana bu bunday ishlash kerak bunaqa yana to'rt birchi imorat chiqib qoladi tushunasizmi здеs bizada bitta texnologiya kuchli bo'lishi kerak оu часть мощный bo'lishi kerakda rivojlanishi kerak man man shuni aytaman man arxitektur dars berganda shunaqada bolalarni zo'r ideyalari borda uni конечно konstruktor birdaniga отрицать qilmasdan sal mundoq yo'l yo'g'ini tushuntirsa bo'ladida bu yerda yana tomon texnologiya kuchli bo'lishi kerak boyagi ishlab chiqarishda вот это konstruksiyalar betonlar anaqalarni bizada ham o'sha oltiyu olti qirq qirq kalonna olti metr olti metrda tushunyapsizmi unaqa narsalar yo bu yerda texnika texnologiya boyagi aytayotgan инженерная часть deydidi muhandislik qismi bizda aynan faqat ishlab chiqarish yo'qmi yoki masalan fikrlash yo'qmi konstruktorlarda konstruktorlarda endi xafa bo'lib qolishadi fikrlashsam misol hozir bitta ikkita harakat bo'lyapti yo'q yo'q bizada qotib qolganmiz пускай chetga borib bir anqa qilib kelsak yana haligi kommentlar ketib qolmasin ну bilamanki haqiqatdan сталкиваемся chunki qiyin вот это все baribircha keyin bu yo'q вообще bu narsa davlat tomonidan pодderжка qilinishi kerak да вот это все надо agar to'g'risini aytaymi arxitekturniйda ozgina bitikkita halig boyga o'sha programmalarni o'zgartirib qarab chiqish kerak да shunaqa narsalarga конструктивный часть ideya ko'p bizada ham zo'r ideyalar chiqib bizadan bolalari uchirib yuboradi fantaziyalar qilib chizib tashlashadida n oxiri yana oltiga olti imorat tushib qoladida man ham yoshligimda qanaqadir obyekt konseptini ko'rsatishadiku konsepti ko'rsatiladida kompyuterda три d obyekti keyin qurilib bo'lgandan keyin umuman qanaqadir unaqa hayratda qoldiradigan ham bo'lmaydida haqiqiysi qurilgani o'shanda hayron bo'lardim nega konseptga o'xshab qurmaydi hech qachon hech kim deb hayron bo'lardimda hozir mana ozgina mavzuga kirishib tushunyapmanki shu konstruktorlar mana shu konseptni hisobga olish kerak hisobga olish kerak va ba'zi bir paytlarda ola olmagani uchun o'sha три d d konseptiga chiqmaydi haqiqiy imorat chunki arxitekturani o'zida ham yana aytyapman ana bitta ikkita fanlarni yana qarab o'zgartirib chiqish kerak chunki mana shular bilan yangi texnologiyalar bilan tanishtirish kerak boshqa narsa qilish kerak и вообще man yaxshi aytamanki <coughs> mayli yaxshi arxitektor bo'lmoqchimi desam bor sayohat qilib chetlarni ko'rib kelinglar hech bo'lmasa tushunchaga egalar bir xillarda arxitektor o'zidan ham sal haligisi yo'q понятиi yo'qda tushunchasi yo'q qanaqa tushishi mana bu qanaqa beradi bu misol uchun mana bu kalonnani qanaqa qilaman yoki mana buni qanaqa ushlatib olaman zinalarni mana bunaqa aylana zinalarni qayerdan qanaqa kirish chiqishlarini albatta o'shalarni bir tomosha qilib kelish kerak baribir chetlik hmm. manga ani yoqdi bolalar ashman kasalman qatarga hmm. hozir dubay qatar abu dabilarda yaxshi manga jane arxitekturasi yoqdi luvr qildi вооще he там ash boshqa narsalar qo'di bollar to'polon bo'lib yotibdi там вот u yerga ужеchi u arxitekturaga kirsangizchi ortiqcha narsa o'zi вот это formalarni o'zi haykaltaroshlik ham tasviriy san'at ham arxitektura ham obraz ham o'sha yerda tomosha qilasiz u rasmni ham tomosha qilib вот это makonni haligisi sizga yomon beradi

mana shularni e'tiborga berishyapti hozirgi hozirgi arxitektorlar это не только строители они очень философы серьезный bolalar ular там ular bilan gaplashsangiz о kayf qilib yuborasiz haqiqatdan не поймете да что они falsafasi мощный ularni boyagi aytayotganday ularni уже не интересует да вот это конструкция unaqa bunaqa они просто вот это все hamma narsasini ham hisobga olib shunaqa narsalar chiqarishyapti man, -man yeah? that, that <laughs> <is not> <taps> <Mandarin> m yaqinda ketyapmanda ko'rgan januelni loer интересно вот это купол какой то закрытый да и qanaqadir пррансвоa tushunmaysizda вот это отдыхда вот это архитектура это не просто вот так пришел коlonna qilib tomosha qilib deb og'zing это bu man xaf bo'lmasin kassikalar o'tib ketdi boyagi aygan bzar modernizm biza bir tarafdan modernizm yashashga harakat qilyapmiz вот citи toshkent citи чисто мmoderniзzm да вот да chetalga chiqsang вот это все классика я не понимаю что за endi haf bo'lmasin может qiziqi man bu o'ylayman soxta go'zallikmi yo вот это классический arxitekturani ko'p qo'llashyapti haliyham shu grethesский kolonnalar ey bolalar bu koloniyani tarixi ikki yarim ming yil bo'lgan uni sal anaqa qilish kerak man aytaman nima arxitektor o'zbekcha qilmib o'zbekcha qimmat tushadi deydi bo'lishi mumkin milliyda qimmat tushishi mumkinda lekin bizani hozirgi arxitektura turar joy arxitekturasi qanaqadir haligi rim imperatorlari римйерод haligi dala hovlilariga o'xshaydi да не серьезно man tarixiy man man bolalarga то есть man aytaman man hamma davrda yashab mani yoshim nechchida desa man to't ming yosha kirgaman deymn chunki man o'sha yeda edida o'sha yerda hali neyron rimni yoqib yuborytganda man o'sha yerda o'tirganedim vannada yotuvdi qanaqa qilib hal atirgullarni ichida rimni yoqib yuborgan debdi hamma joyda bo'lganman тоесь xuddi man b римский периодд загородный дома lari bo'lganda ularda haligi boylardi o'sha yerda xuddi shunaqalar saqlanib qolgan haligi mozaika вот это klassikada klassika shunaqa hozir hozir go'zallik tushunchasi nima desa bo'ladi она упрощенна oddiyroq narsada go'zallikni his qilishyaptida как то по другомуman masalan juda yam uch yil oldin yangi uyga ko'chganmiz o'zimni zonamni umuman tegmanglar deb запрет qilib qo'yganmanda hammaga o'sha payt yaponskiy yog'ochli stilni juda ham yaxshi ko'rib qolganman hamma narsa yog'ochdan bo'lishini u minimalizm bor <laughs> uniida ha, hamma narsa yog'ochdan bo'lishini yaxshi ko'rib qolganman devorlarni там tomlarni hammasini yog'och bilan obsшивка oh. qilib qo'yganman polkalar yog'ochdan hammasi yog'ochdan и divanni ham anaqa ножкаsiz просто yerda turadigan divan, tura divan. jurnalniy stoliki просто to'rtburchak qilib qo'yganman yog'ochdan to'rtburchak bundoq anaqa kalonna anaqa monolit to'rtburchak qilib qo'yganman pufiklarni mana bunaqa romb to'rtburchak yog'ochlardan qilib qo'yganman o'sha narsadan mazza qilaman butun uydan o'zimni anaqa yaponeslarda unaqa eshiklari bo'ladiku ha o'shanaqa eshik bilan ajratib qo'yganman o'im вот это минимализм deyiladida mana shuning uchun этчисто минимализм вот это falsafasida hali chiqqanimizda ko'rsaman rasmni aytaman hamma narsa вот это o'zingizni комфортны his qilasiz xotirjam да вот это chalg'itmasdan man ko'p anaqalarga ham aytaman y dizaynelarga bolalar детскийlarga ham qaranglar hozir yaqinda bir anaqa qilmoqchi edim sal hamma joy minimalizm bo'lib ketib qolmasin bolalaringlar ham minimalizm bo'lib qoladi deyman ozgina emotsиa beringlar rang beringlar ranglardan ishlatishni o'rganishimiz kerak вот so, где то пopa bir ko'rib chiqinglar deyman интересный да man, de. man memfis degan gruppalar bo'lgan dizaynda <laughs>

конечно u postodri bo'ladi yangicha vzгgladlarni bergan nofunksionalda lekin o'sha ranglar ozgina yevropeslarnichi sal o'ylantirganda ha deyishgandi вот это rang qo'rishni boshlashgan chunki baribir rang ham katta rol o'ynaydi ozgina яркий ranglarda pufik вот такой красивый детскийlarga kirganingda приятноku ertaga bolajonlar shunaqa bo'lib chiqadi vau degan narsada boyagi aytganingizdek nimani ana qyoandi arxitektura shunaqa yo' yaxshi qurilayotgan bor man yana bir xil xaf bo'lib qolmasan no, ну talab shunaqadirku ka kак manuni eslataman roko koga o'xshab ketadi hozirgi rokoko davriga o'xshab ketadi bir xil aytadi barokkomas roko koda yaxshi ishlar bor zo'r bizani bolalar yaxshi ketyapti ну ozgina no, ozgina надо раскрепоститься да mana черный uh, квадрат malevicha borku malevich qora kvadrati mm. uh, manga tushuntirib berishganki Uh, mana shu uh, san'at asarida ya'ni живописьda uh, hamma janrlar paydo bo'lavergan ya'ni там nima deydi kubizm там uh, konseptualizm uh, hamma narsa har xil janrlar paydo bo'lavergan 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 tarix mobaynida va uh, malevich qora kvadrati bu hamma janrlarga nuqta bo'lgan ya'ni черный uh, kvadrat malevich nuqtani qo'ygan va undan keyin уже yangi narsa o'ylab topilmaydi faqat aralashadi shunaqa konsepti bor ekanda shu arxitekturada ham hozir shunaqa davrmi qanaqadir nuqta qo'yilganmi va faqat aralashish mumkinmi yoki yangi janr kelib chiqishi mumkinmi yaqinda nuqtani arxitekturaga o'zi modernizm qo'ygan maqsad ham qo'yish edi nuqtani то есть от ikki ming yillik tarixi bo'lgan lassikani mana bizar hozir ishlatayotgan kolonna bu klassikalarda klassikaga nuqtani o'zi bu это ы bu yigirmanchi yillarda qo'yilgan nemislar qo'ygan bauhauslar yomon bolalar edi mani o'rtoqlarim gro gro они были ребята очень интересные да ani qo'yishgan nuqtani birinchi o'sha klassikaga nuqta qo'yilgan modernizm qo'yuvdi

undan ham bundan ham foydalansa bo'ladi klassikani boshqatdan ko'rib chiqsa moslashtiraylik boyagi anaqa qilgani yangicha narsani topish harakatida hozir shuning uchun ham o'sha da, shu davr hozir postmodern deyiladiki izlanishlar davri bo'lyapti hozir mana bu za hmm. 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 bu конечный точка emas arxitektura yoki kim bor hozir man b ham пробу hali единый anaqaga kelmadi стилевой направление chunki tasviriy san'atni o'zida ham obraz yo'qda bu malevichdan oldin dushan bor bir ming to'qqiz yuz o'n to'rtinchi yilda выставкаga rasm jo'natb o'ylashgan chunkichi hozir aytaman unitazni jo'natib yuborgan pisuar bor потому что вот эта эстетика красоты parast qiling dodalaringiz o'ttiz yil yigirma ikki ming yil davomida otda yurishgan bitta mm. arava g'ildirak hmm. o'ylab topilgan faqat nimani tomosha qilasiz вот это yigirma na o'ttiz yigir kilometr yigirmanchi asrda poyezd parovoz внутр mator balo battar otilib ketyapti odam уже boshqachaku his qilish boshqacha bo'lyaptiku maliye shuni aytgan bo'ldi вот это красота mana bu go'zallik bu klassika bo'ldi nuqta да потому что nisbiylik nazariyasi ochilyapti kvantovay fizika daxshatku rivojlanish bilan как o'sha rivojlanishda siz hali ham o'sha narsani o'sha narsada ishlatishingiz mumkin уже boshqa texnologiya teleskopdan ko'rgandan keyin tushunmay qolasiz atom hujayralarni tashkil etganini какая красота там kosmosim пахнет вселенн yuribmiz уже a biz haliy ham yerga tomosha qilib o'tiribmiz туда надо смотреть degan narsasida они умные ребята вообщеbir anaqasi bor manifestlari dahshat yozilgan вот они juda fikrli bolalar bunaqa fikrlasangiz siz ham kvadrat chizishni boshlaysiz yo'q aytyapman кандiнk я вам скажу каndinskiy abstraksiyasi modernizmi man hozirgi arxitekturani rivojlanishi kandinskiydan boshlanadi kandinskiy я еще скажу anaqa pit mondranlar bor ular rassom emas -hmm. они какие то вот эти какие то вопримчивые o'sha jamiyatdag bo'lyotganetib oladida to'rtta rang bor bilasizmi pit mondrni ishi o'sha е повли на ba haus falsafasiga и воda to'rtta rang keyin arxitekturaga aylanib ketib qoldi вот это modernizmga endi bu конечно bu zamonaviy san'at yoki boshqa bu alohida bu katta temalar buni hozir ikki so'z bilan tushuntirib bo'lmaydi chunki uni очень hozir mana konseptual san'atlar kirib kelyapti faqat konsept yoziladi bo'ldi uni to'rtta qog'ozda ham mundoq bundaq qilib anaqabitta g'oya muhimda то есть mana kandinskiylar ham они ж преподавали бау ха ularni мышлени boru siz ham eshitsangiz siz ham boshqacha fikrlaydigan bo'lib qolasiz chunki u faqat kvadratikni chizgani bilan mana bu anaqasi ko'p bulari мышленияsi нестандартный odamlarda они же повлияли бутун arxitekturani o'zgarishiga яхшилаб kandinskiyni кўринг kanдинсkiy конечно осмонда uchiribdi лекин малевич опасен у вообще метафизикада metafizikada yuribdi uyoqda космосдан ташқарида yuribdida бу мышления larida ular juda bir xillar shuhrat aka nimani olib qochyapsiz короче olib qochilayotganini yaxshilab tushunib aytging shuni deymanda mundoq eshitib yaxshilab o'qib tushunsangizchi og'ir masalalar тоест nima desa bo'ladi zamon o'zgardi zamon o'zgardi mana ba'zi eshitadiganlar tushunmasligi mumkin chunki hamma ham arxitektura sohasida yurmaydi bauhaus o'zi mana har xil stillarni tushuntirib berdingiz bauhaus masalan oddiy odamga bauhaus tushuntiradigan bo'lsangiz qanaqa qilib tushuntirgan bo'lardingiz hozirgi arxitektura hammasi bauhaus bauhausdan boshlanadi mana hozirgi funksional arxitektura bauhausdan boshlanadi funksional deyotganimizda ya'ni masalan to'rtburchak ya'ni hamma narsani joylashtirsa bo'ladi ichida asosan foydalanish uchun foydali bo'lgan odamga qulay maydon qulay bo'lgan maydon mana mana shu hozirgi arxitekturalarni hammasi mana modernizm arxitek betoni konstruksiyalar bu bauus то есть mm -hmm. hamma narsa mana minimalizmlar hamma izmlar boru i̇zm, izm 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 modernizm minimalizm yana ikkita uchta naprавленияlar bor hammasi bauhausdan boshlandi boshlanadi mm -hmm. o'shanaqa qulay funksional arxitekturani kirib kelishi mm -hmm. to'rtburchak ochuv пространство kolonnalarni olib tashlalishi gajaklarni yo'q qilinishi oldin nima bo'lgan aklassika bo'lganku faqat klasсичеskiy arxitektura asosi rim arxitekturasiga asoslangan ustun to'sin g'isht suvoq mm -hmm. tom taапl mm -hmm. bilan qotirilgan mm -hmm. so, so, hammasi so, so, mana ma bunaqa -ha, arxitektura налични shunaqa ar klassika arxitektura deymiz hozir klassika degani ikki ming yillik bauhaus uni sindirgan вообще немцы молодцы Mm -hmm. bular nemislardan chiqishi kerak edi chunki agar yaxshilab tarixini bilsangiz nemislarni tarixichi o'zi xaf bo'lmasinu kim nemislar eshitayotgan uzoq emas tarixi o'zbekchalik ular gotika davridan boshlanadi gotika ham вот как раз arxitekturani dodasi boru rostakam ijod sifatida zaha вотвот arxitekturani ijod tushunadigan o'ziga xos bir qanaqadir bir san'at asarida tushunadiganlar baribir nemis mana shu gotikadan boshlandi готичский soborlarni ko'rsangiz gotika davr u ham edi shuning uchun gaudi ham gotikaga qaraydida toza ijodiy yondoshishda hech qanaqa anaqasi yo'qda obrazni ko'rish hamma narsani obrazni haligi rassomchalik ko'rishda jonsi mana masalan shu gauiga o'xshaganlarda o'zini sponsori bo'lgan deyapmizku bo'lgan hozirgi paytda shunaqa arxitektorlar bormi sponsorga ega bo'lgan va bemalol ijod qilib yurganlar o'zbekistonda man bilmadim hali o'zbekistonda bo'lmasa kerak dunyoda dunyoda hamma anaqalar hamma kuchli kuchli arxitektурный byurolar hammasida katta anaqada спонсирования финани turadi u yerda juda katta pullar tikiladi bu narsai вобщ o'qitish rivojlantirish uchunda chunki anendia arxitekturani san'at arxitektura san'atni bir sohasi deydigan bo'lsak siz ular yevropa endi shunaqa jamiyatlar shunaqada bular misol siz san'at asarini har doim ham bahramand bo'lavermaysiz muzeyga ham boravermaysiz ko'rib va zavqlanib bir estetik dam olishga arxitekturani har kuni ko'rasizku shuning uchun bular shunga ahamiyat berishadiki shuning uchun katta katta hamma arxitekturni byurolarda hamma bulardachi bu odat man aniq bilaman bu uyg'onish davridan boshlangan o'sha uyg'onish davrida man o'sha yerda edim o'sha mikelamedichilardan boshlangan это спонсирование мценатс degan narsa bor juda yaxshi anaqa qilishadi eksperimentlarga ko'p mana sizda qobiliyatlar bo'lsa sizga pul tikaverishadi o' har xil haligilar bor grantlar boshqa narsalar borki eksperimentlar qilishadi startaplar ham bo'lishi mumkin startapni to'qson foizi o'xshamaydi o'i экспериментировать shuning uchun hamma anaqada тоесть то есть man aytmoqchi bo'lganim boyagi arxitekturныйlarda albatta boshlab olishiga bo'ladi ularda nima deb o'ylaysiz dunyodaman sizni shaxsiy fikringiz bo'yicha dunyodagi eng yaxshi arxitekturniy byurolardan birlari qaysi hozir hammasi anaqada yevropa hozir hammasi yevropa yevropeeslar nuel arxitekturniy byurosi bor arxitektur shumaxir o'tiribdi u yerda o'shani davom ettiryapti nes bor yana norman fosterovskiy brigadalari bor bularni o'zini i anaqalarida gruppirovka larida bu o'shalar ishlashyapti hozir hammasi hamma zakazlarni ular oladi a bizadachi bizada o'zbekistonda bilmadim yaxshi byurolarni bilasizmi manga yoqadi ikkita uchta bolalar zo'r yoqadi hozir oqtini ham an qilolmayn bitta ikkitasi ja monumentalni arxitekturani demaymanu mana bu turar joy anaqada bizada monumentalni katta katta ijtimoiy binolarga borku anaqa qilishmaydi hozircha qo'l tekkizishmaydi yo'q yo'q yoki yaqinlashtirismaydi вот bizani katta kamchiligimiz biza anaqachi biza o'zlar mutaxassislarga ishonishmaydi a mana shu hmm. katta imoratlarni o'zbekistonda yasashganda kimlarga berishadi proyektni proyektlarga lege... aytgim kelmaydi voy endi o'yinda bo'ladi endi o'yin deb no, o'yindeb o'zimiznikiga berishadimi yoki chetdan kimdir chaqirtiradimi yo birinchidan bunaqa katta imoratlarni qurish uchun albatta chetda bu juda katta bu injenerniй сооружение bu серьезный narsalada bu hmm. yerda juda katta texnologiyalar bo'lishi kerak boshqa mana hozir toshkentda man, man ikkita bilaman nestauni bilaman piramidni bilamanda eng katta qurilayotganini hmm. nesttoun ham o'zidan o'zi bo'lmagan bu juda og'ir keldi lekin haqiqatdan hmm. qoyilman lekin qurilganigada hozir piramida qurilyapti chetga berish kerak ularni ta, birinchi tajribasi bor byurolardan boshlash kerakda tushunyapsizmi hmm. birdaniga bizada unaqa qobiliyatli bo'lishi mumkin lekin unaqa tajribali arxitektorlar yo'q hmm. qobiliyat bor tajriba yo'q hmm. tajriba bo'lishi uchun arxitektorlarni albatta chetlarga chiqarib sal ko'rib ko'rib o'rganib kelishsa bizada ishoning man necha yildan beri ishlayman arxitekturada e, yaxshi bo'ldi bor intiluvchan zo'rda ingliz tilini ham bilishadi yaxshi harakati ham bor boshqa narsasi ham borda shularni o'qitib olishimiz kerakda bizanikilar mm -hmm. bitta zakazga kirgandan keyin ketib qolyaptida mm -hmm. salda tushunyapsizmi keyin arxitektura bo'lmagan ko'plar dizaynga ham o'tishni boshlashga harakat qilishadi tushunyapsizmi mana bu katta katta arxitekturalarga boya aytyapman yaxshi man xohlardim mana qozog'istonda ham oddiy e qanaqa qozog'iston armaniston bor gruziya bilan armaniston bizani oldimizda bolalar ular endi qashsho deb bo'lmaydiku biza boy davlatmiz bizar boy davlat o'zbekiston o'zbekistont tetuli davlatlardan ishoning qirq million aholisi bor tarixi aholi haqida ham yo'q hamma davlat sifatida kirim chiqimlar bo'yicha vvp hammadaiz kuchlimiz lekin shu armaniston gruziya bizaga yaqin yo'l o'sha yerda ham norman ikkita uchta мощнiy arxitekturalar qurilgan imoratlar borda biza shunaqalarni bizla olib kela olmaymiz kimdir yaqinda bir gap eshitdi kimdir kelar kelarkan deyishdi ha ha deyishdi mana san'at muzeyiga tado angoni chaqirishdi tado ango tоже metabolistda metabolist да arxitekturada ham вобще yaponlar og'ir arxitekturasi вот это vabi зацикленны minimalizm falsafiy arxitektura ularda beton bilan bundoq suvoraveradi manga anavi yoqadi и самый могучий yoqadi вообще градостроитель zo'r bittasi borda тоесть man aytmoqchimanki agar yaxshi arxitektorlarni olib kelsa borku o'shalarni bitta ikkiasi olib kelsa boyadiki ozgina ritm berardi bizankilar ham ko'rib sekin sekin keyin o'rganib kelaverishadi malaka oshiribmi boshqa joylarga yuborsa hozirgi arxitekturada o'qish kerak bolalar toshkentni xafa bo'lma при всем anaqasi даже toshkent rossiyalarni ham kuchi yetmaydi hozir chetda o'qitish kerak bolalarni yerga borib stajirovkalarga byuroga arxitekturniy byurolarga boshqa joylarga bolalarni o'qitib o'sha yerda tajriba almashishga jo'natib keyin chaqirsa bo'ladi manaman aytmoqchimanki mana mm, bu e... balomero mas'uliyati katta a mm -hmm, mana mm -hmm. toshkentda uh, xorijiy universitetlar ham ochilyaptiku filiallari mm -hmm. uh, buchonga o'xshagan там корейский u yerda ham masalan arxitekturani o'rgatishadida ularga munosabatingiz qanaqa voy bo'laversin zo'r количество перейдет в качество qachondir ko'pchilik anaqaga kоличество pередет качетво o'zbekchasiga nima deydi ko'p keyin anaqa sifatiga uradi baribir son sifatga o'tadi albatta man xursandman ma on, -on mm -hmm. mana shu oxirgi ikki ming o'n olti o'n yettidan zo'r bo'ldi mana kimyo ochildi yana ko'p ochilaversin undan keyin мы сами разберемсяа haligi qilib olib kelaversin hech bo'lmasachi ham нормальный bolalar lekin они функционалы серьезные ребята они вот умеют да hisoblash anaqa qilishni qurib yurgan ular главный mehnatkash bolalar то есть bo'laversin lekin sifatiga keyin tushamiz mana katta arxitektorlar masalan shu katta imoratni arxitekturasini ta'minlab bergan odamlar taxminan ну уже такой примитивный savol puli qancha просто qiziq puli qancha ular qancha topishadi masalan qaysi bizadagimi u yoqdagilarmi u yoqdagilar ha u yerda katta proyektlar bor endi man ularni ja anaqa qilolmayman ну там числяется мlионами конечно там ответственность katta ularda arxitektura bu juda qiyin ular m n man man aytamanda man ja mana bunaqa bo'lganim man arxitektor emasman soham bo'yicha по сути mundoy olib qarasangz lekin man yaxshi tushunaman hammani ichida yurganman Mm -hmm. bu ответственный narsa bu bilasizmi mali tiqi detsangiz siz javob berasiz mm hamma narsaga shuhrat aka uh, oxirgi savolim bor uh, o'zi biza mehmonlarni uh, ko'p vaqt tushlab turmaymiz chunki uh, bizani eshitadigan odamlar borku olingan materialni oxirigacha eshitishi uchun bo'lib bo'lib beramizda ya'ni masalan mehmonni bir marta chaqiramiz keyin yana yana bir marta chaqiramiz o'shanda ikkita material alohida bo'lib tursa uni ham yutib yutibog ulguradi buni ham yutib ytulguradida o'shanga hozir oxirgi savol bermoqchiman siz uchun mana agarda oddiy sohada bo'lmagan odam oldigizga kelib shuhrat aka arxitektura o'zi nima deb so'raganda nima deb javob bergan bo'lardingiz mana masalan biza olimlarga ham fan nima deb savol beramizda ommaviy tilda uh, hammaga arxitektura nimaligini tushuntirib berishingiz kerak bo'lganda qanaqa uni ta'riflab bergan bo'lardingiz hmm. интересно bu savolni anaqa qilmagan ku arxitektura nimaligini ham yashash uchun haligi nima desa bo'ladi boshpanaku birinchisi arxitektura nima nima ekan bu arxitektura bu, aligin, nama aligin, nama aligin. Bu, arxitektura, arxitektura, arxitektura o'zi inson yashash uchun bir boshpanada misol lekin uni o'ziga x arxitektura arxitektura mana endi kallam sal sal ishlaydi man uncha anaqa qilmayman tarmoq так arxitektura bu odamni eng ko'p o'tkazadigan makoni eng ko'p mana siz uyda ko'p o'tqazasizda arxitektura mana mana e shu deb tushunaman и o'sha sizni bir qanaqadir zamon talabi bilan keyin o'zingizni ham bir qanaqadir emotsional bir ohangingizga to'g'ri kelishi kerak siz ham tarbiyalovchi ham arxitektura boya aytdimku yaxshi arxitektura jamiyatda agar monumental arxitektura bo'lsa arxitektura jamiyatni birlashtiradigan bir g'urur keltiradigan da davlatchilikni bir davlatchilik deb bo'lmaydi-yu mana mana shuni yig'a oladigan bir anaqa deb tushunaman kuch sifatida tushunaman boya aytdimu siz har kuni ko'rganda misol uchun odamnachi bir xalqiga yoki bir davlatiga yoki anaqasiga патриотический narsa ham qilsa bo'ladi agar arxitektura qachon san'at bo'ladi qachonki g'oya bo'lsa agar g'oya bo'lmasa это funksional mana biz просто yashash joyi g'oya bo'lsa san'at bo'ladida mm. bir g'oya bilan singdirilgan yaxshi yaxshi arxitekturalar bo'lsachi o'zbekistonda ishoning xalqimiznichi o'zi ham anaqa qilib haligi nima desa bo'ladi kerak joyga o'zi topib topib anaqa qilib ketaveradi men yana aytaman boyagi mana mana shu piramida bunaqa qurilganu shuning uchun jamiyat ham shunaqa bo'lganda hammasi podchinенный bo'lgan agar arxitektura mana yunon arxitekturasi chiroyli bo'lgan это греки выросли аристотели mm. вырослида

Uh, bizada estetik rivojlanish ham kattmas katta emas man to'ppa to'g'ri chunki mana shu karbuzeni man yaxshi ko'rishadiyu <coughs> larue hamma dodlashadida bizada mana agar bilishadi arxitektorlar karbue man uncha anaqa qilmayman вот т kletkalarga solib tashlagan pa tiqib kirasiz yaxshi mana mana shu domlar hozir sal yaxshi planirovkalar zo'r kelyapti bemalol kirsangiz fayelardan olib kelingan mm -hmm. to'ppa to'g'ri mana mana shu kletka kletka biza ham shunaqa bo'lib qoldik man ham shunaqa to'qqiz etajga turamanda misolda подъезddan kirasan mashinada дляжляа вот когда приятно да haqiqatdan mundoq kirsangiz fayla bilan bola oiuchun bolaniga ortiqchachi hey deyishni ham hojati yo'qda bolani o'zi shakllanadi bu muhit bu arxitektura bu muhit то есть man aytmoqchiman yaxshi arxitektura chiroyli degan narsa bizada p o' og'irda hozir yana shu gullik bo'lib ketib qolmasin deymanda да вот zamon talabiga hozirgi trendda bir qanaqadir mukammal ishlanganda да ana qilingan arxitektura bo'lsachi ishoninglar jamiyatda bu kuchli narsa bu ideologik qurol ham hisoblanadi arxitektura esinglarda tursin это arxitekturani yaratilishi bu turar joydan boshlanmagan arxitektura bu ideologik qurol sifatida moнументальныйdan boshlangan mana birinchi bo'lib anaqa bor вот это первчня архитектура degan tushuncha bor haligi megaлитовk arxitektura это neolit davrida hali odamlarcha g'orda yashab tayin bo'lmagan lekin вот какие то строения qilishganda вот это toshlardanchi mundoq qarasanz ibodatxonalarga qa, ham o'xshaydi bir boshqa это funksiyasi boshqacharoqda tushunyapsizmi arxitekturani yaratilishi bu odamni boshpanasi uchun emas birinchi galda bir haligidan boshlangan ibodat yoki shunga taalluqliroq bo'lgan anaqada ko'tarilgan qarang megalitsk neolиt davri bu arxitekturasini ko'rsakchi g'alati narsa birinchi arxitekturan tushunib olamizda bizar lekin вот dalmen kramli degan stonehetclar stonhetc вот stonхec вот архитектура представляете угу, да угу. тогда agar siz yana solishtirsangiz u paytda odamlar hali yerto'lalarda yashab yurishgan ну вот это строили да. это загадка haliyam да? вот в чем предназначение архитектуры да, да. это не только жилье ну жильеni bu

germaniyada o'n to'qqizinchi asrda они строили более уже комфортный когда уют uy joy munday o'tirib oila bilan u paytgacha как то no, ну yashash mm -hmm. va kelib uxlab ketadigan joy bo'ladida представляете siz endi shuni o'n to'qqizinchi asrgacha qanaqa parfunonlardan tortib mana registon go'ra arxitektura keyin mana bizar arxitektura deganda albatta o'sha davrni his qildirishimiz kerak o'sha davrga xos bo'lgan bo'lishi kerak mana biza hozir butun bizani yodgorliklarimiz temur davri desa nimani eslaymiz xoja yaxshi ko'rami temuriylar deb registon hayolimizga keladi buxoro bizani degan nima ko'zizni oldiga arxitekturaku ko'zingizn oldiga faqat shunaqa narsa paydo bo'ladi это вещ bu o'sha davrga xos o'sha davrga aynan o'sha davrga xos bo'lgan moddiy anaqa yodgorlik bo'lib u ham haligi bo'ladi vещественный доказат daliliy ashyo sifatida saqlanib hmm. qolinadi hmm. biz temuriylar temuriylar deymiz mundoq qaraganda registonni qarang ko'zingizni oldiga keltiradi qarang dodalarimiz qanaqa arxitektura qilgan registonchalik ishoning arxitektura hali islom memorchiligida bunaqa mukammal shakllangan arxitektura yo'q hmm. mukammalda hamma nisbatlar aniq olingan kaftdek ko'rinadi arxitekturada birinchi narsa go'zallik emas birinchi narsada haligi munosiblik haligi

ha shuhrat aka katta rahmat kelganingiz uchun juda ko'p ortiqcha ana bo'ldi yo'q yo'q zo'r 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 mazza qilib eshitdim nima deydi insayht insaytlar ko'p oldim haqiqiy arxitektordan masalan arxitekturaviy vzglяд berildi o'shanga tomoshabinlarga ham rosa qiziq bo'ladi degan umiddaman qiziq bo'ladi ham o'shanga keyingi safar yana chaqirganimizda kelasiz deb umid qilamiz yo'q agar sizlarga foydam tegsa biz gapiraveramiz deydiyu ha foydasi tega yo'q agar j bir xillarda man endi birinchi boyaga aytdimku haligi bir xillarda d o'zimga ham hozir masalan воды не было ч arxitektura haqida arxitektura oxirida o'zingiz ham savol javob berdingizku arxitektura nima degan savolga lekin mana shu podkast mobaynida arxitektura nimaligini tushuntirib keldingiz o'zi to'g'ri yaxlit oladigan bo'lsa hozir mana shu podkastni odam oxirigacha ko'rsa arxitekturada bir kattagina bitta uh, qo'shimcha bilimga ega bo'lgan arxitekturani tushunishi bir ikki marta uch marta oshgan bo'ladi man bitta narsani aytmoqchiman har doim o'zi man mutaxassisligim san'atshunosda man o'zi san'atshunoslikni anaqa qilganman bitirganman lekin diplom ishlarim hammasi mani rahbarlarim arxitektorlar bo'lgan birinchi diplomi iskandar rahmali iskandar mahmud iskandar muxtorovich azimovlarda arxitekturniy institutda rahbar bo'lishgan man interyer bo'yicha ma, защиta qilganman u paytda u to'polon bo'lgan keyin yoshligimdan o'zim rakat mahallasida ma, o'sganman dodalarim eski uylarni buzib buzaverib quraverib hammasini ko'rib chiqqanmanda то есть yoshligimdan yaxshi ko'raman shu arxitektura так shuning uchun arxitekturachi ko'proqchi san'atshunos nuqtai nazaridan qaraymanda tahliliy mundoq qarashga o'sha davrni xususiyatlari qanaqa bo'lgan mana bunaqa olib kelishga ochib berishga harakat qilaman <imans> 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 rahmat shuhrat aka katta rahmat sog' bo'linglr sog' bo'linglar foydam teggan bo'lsa rahmato sizlarga rahmat